bu insonimiz aniq mehmoni bo'lgan, shunday emasmi? Albatta, bu insonni tanimagan inson bo'lmasa kerak. Har bir to'yda shunday bir dam keladi. Yuraklar so'zni, qalblar esa qo'shiqni tinglaydigan bo'ladi. Xalq og'zaki ijodining sardori, butun O'zbekistonga dong'i ketgan Ulug'bek baxshini davrimizga taklif qilamiz. Baxshcha bo'ladi endi. Salomat bo'lasiz. Rahmat sog' bo'laydi, avvalambor salom alaykum. Hurmatli mehmonlar, mezbonlar, davrimiz qatnashchilari, kelingi yo'li baxtli bo'lsin. Qo'sha qaringlar. Kelasi yil qo'shalardan farzandlar bersin Xudo. Natilla aka bizga Xudo bog'larga to'ylab boraversin. Asadbek shogirdimiz, qadrdonimiz kelyapti. Yangi shogirdlarimizdan Madinaxon Asarbekka shogirdimiz singlisi bo'ladi. Sog' bo'linglar. Bizni mana shu davraga taklif qilgan insonlarga rahmat. Qo'shiqlar davom etamiz. Yaxshi kayfiyat tilaymiz. Sog' bo'linglar, marhamat. Charchamayman.